hozir muammo eng главный muammo stenka bo'ladi. Stenkani yo'q qilsin uni. Agar stenkani ochmasa xaridorlar ham kirash. С товаром сюда заходим, они просят деньги. Выходим отсюда, они просят деньги. За что? За что мы должны платить? Мы базарники должны платить еще. Фирманы в задолбке тут уже играем от окна змеина. Играем от окна змеина, а вы кричите, уйти по мне, да? Что я ножа делаю? Shahar hokimida mana shu qarori bo'yicha stavka belgilangan. Sababini qanaqa tushuntirsam ekan? Men bu yechimda men hal qilib bera olmayman. Aka, olmay turing. Sayyor kameramiz obyektivini Sergeli dehqon bozoriga qaratar ekanmiz, kirishimiz bilanoq xunuk bir manzara gavdalandi. To'g'ri, qish fasli, yog'ingarchiliklar ham bo'lib turibdi, lekin bozor avtoturargohida bu omil bir qator noqulayliklarni keltirib chiqarganini ko'rishimiz mumkin. Eng achinarlisi, qo'shtirnoq ichidagi bu shart-sharoit uchun aholidan bir marta kirishga yengil avtoulovga 11 ming so'm, yuk mashinasi egalariga esa 29 ming so'm etib belgilanibdi. Balki shahar hokimining bu qarori bozor ichidagi tirbandliklarni qisqartirar. Biroq bu masalaning asl yechimi emasligini bozordagi sotuvchilarning kayfiyatidan ham anglab olsa bo'ladi. Klientlar kelyapti, 15 ming tvorog olishimiz uchun bizga 25 ming, 26 ming to'lab ketyapti deyishyapti. Biz qiynalmoq, biz rostdan savdo qilamiz. Savdoga ham ta'sir qiladi bu. Savdoga ta'sir qilyapti. Nimaga? Chunki bitta odam kelsa 15 ming tvorog olgani kelsa 11 ming stoyanka kelib beradi, 15 ming tvorog oladi. Eng bitta tvorogimiz 26 ming, 27 mingga tushyapti, olayotgan tvorog. Bizdan olmayapti odamlar, biz qiynalmoq, biz savdo qilgani. Umuman odam kirmay qo'ydi. Zarlimi biz ham ertadan kechgacha patta to'lab, patent to'lab, zarlimi bizga ham. Patta 30 ming patta to'layman 7 ta joyga, 35 ming patta to'layman, o'ylang axir. Mana turishini qarang, kecha yomg'irda kelganlardimi? Mana mashinadan tushadimi? Odam oyoq suvga tushadi. Nima kerak bor shunaqa narsani? Nimaga pulni to'playdilar, buni ikki sarflamaydi shu narsani? Hamma o'zi yarmarkada savdo qilyapti. Boryapti, ko'chaning yuziga mashinani qo'yapti, tekinga savdo bo'lyapti. Necha yildan beri aytasizlar yo'qoladi deb. Yo'qolmaydi. Ikkalasi tuxum olib kiramang-ku. 15 ming bitta ikkita fabrikadan mol kelsa, 15 ming bittasiga bera olmay kirgan pattachiga. Yana anovga, mashinaga, yana bittasi abitdan keyin boshqa fabrikadan olib kelsa, yana 15 ming. 30 mingmi? Undan tashqari nechta klientimiz kelsa, tuxumimizni sotib olamiz-da, o'sha bechoraga sizni seni olmayman degan uchun cho'ntagimizdan taksilarga pul beryapmiz. Shuni firmadan bilan. Hozir biz o'tib yuk mashina bilan keltira olmayapmiz. Masalan, men firmadan narsa olamanku, bizga katta mashinalar keladi, masalan, shedrlar yetalab, makaronlar keladi, 29 ming qolishyapti. Firmalar bizdan olib ketyapti, o'sha 29 mingdan. Bizdan olyapti, 29 ming bizdan olib ketyapti. Ma'muriyat lekin umuman bunga anaqa ahamiyat berayotgani, e'tibor berayotgani yo'q. Bozorkomu уже несколько раз обращались мы. С товаром сюда заходим, они просят деньги. Выходим отсюда, они просят деньги. За что? За что мы должны платить? Мы, базарники, должны платить еще. А сколько вы платите? 11 тысяч требуют они за то, что 5 минут зашел и 5 минут вышел. Bugun Sergeli va Yangi Hayot tumanida ko'plab yangi massivlar qurilmoqda. Aholi soni ham ko'payapti. Avtoulovlar soni ham kun sayin oshib bormoqda. Balki hudud bozorlarda ko'p qavatli avtoturargohlar qurish vaqti yetgandir. O'z navbatida tartibli bozorda soliq tushumlari ham yuqori bo'ladi. Biroz kuzatganimizda avtoturargohga kirib chiqayotgan avtomashina egalariga aksar hollarda chek berilmayapti. Bozorlarda avvalo xufiyona iqtisodiyotga barham berish vaqti kelgandir. Sizga mana shu avtoturargoh narxlari, mana shu sharoitlar ma'qulmi menga? Ma'qul emas uning ahvoli. Hammada qaysinga? Mana shu kirganingizga. Kirganimga haqil tez kirib tushib ketsam, 2 ming so'm, 3 ming so'm qolib ketib qolsam, kechgacha qolib ketdi. Bu yerda 29 ming yozilgan-ku. Kimga? Eshik kiruvchiga. Endi begonalar uchunmi? Begonalar uchunmi? 29 ming har bir kirib chiqsa uy topolmaydi odam. Ishlagan hojati yo'q. 10 marta kirib chiqsangiz, 290 ming, avz kuniga 290 ming pul topasizmi? Yo'q. Endi shart-sharoit yaratib, hamma yoqni palasalar chizib qo'yib bersa, o'shanga qarab sharoit yo'q. Xohlagancha qo'yib tashlaysiz. Sharoit yo'q qatgan. Mana hozir mana yonimga sut o'layotibdi. Mashinam qo'ysam tusha olmayman yerga. Ayoq qo'yitsam, molni ko'tarib, kirsa aravaga pul so'raydi. Bizda bu yerda tarifikatsiyamiz Toshkent shahar hokimini 2023 yil 21 fevraldagi 128 14
23 kararlar boyunca bir gün işliyimiz. Bizde reglamentte 20 dakika geçeceğim 3000, 40 dakika geçeceğim 5000, 1 saat geçeceğim 6000, 2 saat 7, 3 saat 8, 4 saat 10000, 4 saat ve ondan ziyade 11000 isim belgelenge. Hop, avtoturargohimiz yangi zamonaviy uskunalar bilan, kompyuter tizimi bilan moslashgan, o'rnatilgan hammasi. Seljir dehqon bozoriga kirdik. Birdaniga 11 mingdi, bir marta kirish o'zi. Ha. Shu to'g'rimi o'zi? Bularda darvoza xizmat bo'yicha ishlaydi bozor. Bozor asosiy tushumi xizmat ko'rsatishdan bo'ladi. Bozor darvoza xizmatidan uli tushum bo'ladi. Ya'ni yengil avtomobillarga 11 ming so'm. Katta yük mashinalarga 29 ming so'm. Unda ham mana Toshkent shahar hokimining mana qarori bo'yicha stavka belgilangan. Endi qarang, bizlar bir pas syomka qilib turdik boya. Hattoki chek bermagan joylar ham bor. Kimdir hujjatini ko'rsatib chiqib ketadi, kimdir tanish bilis pul bermasdan chiqib ketyapti-da. Beginalar to'laydimi yo o'sha tanish bilishni ham to'lash kerak, hammaga birmi? U holat bo'yicha bilmadim-ku, u yoqda misol kassir deyiladi. O'sha kassada o'tirgan bola hozir pul muomalasi bilan shug'ullanayotgan bola kassir hisoblanadi. Kassirga misol o'sha bozor ma'muriyati javobgarligini oladi. Bu pul qayerga ketadi mana shu? Misol mana bizani avtoparkingimizni puli o'zimizni poytaxt bankga tushumiga tushiradi. Undan keyin poytaxt parki MCZ ishlaydigan har bitta xodimning oyligi, nalogi, asfalt qilishi yoki mana yotiq chizilgan chizishi, yo'l belgilari, оборудованияларни, яъни ускуналарни, бу компьютерлашган ҳаммаси, булар эскириш, амортизациясига ҳаммасига пул сарфланади. А бу ёрда ҳеч нарса қилинмаган ўша? Йўқ, бозоргида қилинган, бу нарса янги йилдан олдин қўйилди. Бозор хизмати, дарвоза хизмати, яъни янги йилдан олдин қўйилди. Бу бўйича ҳам секин-секин мутасаддир раҳбарларимиз шуғланиб келишди. Қачон бўлади? Босқичма-босқич, мана шу йилни 3-chi choraygami, 2-chi choraygiga yaqin asfalt qilib, chiziqlarni chizib, hamma narsaga ana qildi. Chunki dekabr oyini 20-chi sanasida ochildi darvoza xizmati. Keyingi manzil Chorsu dehqon bozori bo'ldi. Shahar markazidagi ushbu maskan Sergeli bozori kabi so'nggi yillarda deyarli o'zgarmadi. Bu yerda ham chek bermaslik, tayyor bo'lmagan avtoturargohga qimmat narx belgilanganligi, aslida avtoturargoh deyishga ham til bormaydigan bu joy uchun pul to'layotganlarni ko'rib achinasan kishi. Avtoturargohlar to'liq elektron shaklga o'tibdi, biroq qalovini topsang kirish yo'lagidan ham chiqib ketish mumkinligini mana bu tasvirlar ham ko'rsatib turibdi. Bu vaziyatni ko'rib, to'g'risi ushbu avtomashinalar shu narxda avtoturargoh uchun to'layotganliklariga ham shubha bilan qaradik. Chunki garchi sharoitli avtoturargohda begim kunlari joy bo'lsa-da, nimagadir ko'pchilik sharoiti yo'q joyga intilmoqda va bu yerda bo'sh joyning o'zi yo'q. Xullas, bunday achinarli holatlarni bartaraf etishda shahar hokimligi va bozor ma'muriyati tomonidan biror bir chora ko'rishlariga umid qilib qolamiz.